Islom aka, dadam sevgimizga qarshilar. Nega unaqa deyapsan, poponam? Turishingizni qarang, ustingizda bir нормальный kiyim ham yo'q, tagingizda mashina ham yo'q. Biz bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz, xayr. Xo'jayin, ketdikmi? Ha, ketaylik, bu bechorashkani oldida boshqa turishga toqatim yo'q. Bo'pti, чувак. Nahot sevgi boylik bilan o'lchansa? Bevafo dunyo! Senga mendayin telbaroq oshig'u bemor. Iya, bekor no'xat yebmizda. Matteo, हल्का पिउने बानीले राजा भन्छन् मेरी रानीले। Ha, poponam, qaraysan. Yaxshiyam o'sha payt motivatsiya beribsan, mana bir oyda o'zim o'nglab oldim. Voy, o'sha paytda xato qildimmi deyman. Islom aka вообще o'zgarib ketibdilar-yu. Eshikni och, охрана. चढी झुमाउ, गुची लगाऊ, फेन्डी लगाऊ, तर छिमेकीले देख्ला कुण्डी।